yaxshi bir savol bor ekan. Bu bizani chet elda yurgan bolalarimizdan kelgan. Doktor deydi, mana biz uylanmaganmiz. Uylanmagan bo'lganimiz uchun hech qanaqa jinsiy aloqa yo'q bizda deyishadi. Shu jinsiy aloqani yo'qligi odam uchun qanchalik ziyon degan savol bor. Shunga o'xshagan savollarni yoshi katta bo'lgan odamlar ham o'sha komandirovkaga chiqqanda uzoq payt o'sha komandirovka bo'lganda ayoli yo'q, boshqa yo'q. Buni qanchalik ziyonligi to'g'risida so'rashgan. Shuning uchun shu haqda javob bermoqchiman. Birinchi bo'lib shundan gapirish kerakki, o'zi yosh agarda o'sha balog'atga yetgandan keyin hammamizda agar jinsiy aloqa bo'lmaydigan bo'lsa, u jinsiy aloqa qilaman deb harakat qilish kerak emas. Qattan eshitgan bo'lsangiz ham o'zi odamda ixtilom bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, endi siz mayli qanaqadir bo'ldi, haligi masalan Yevropada ko'proq yo o'rislarda mana ko'proq haligi nikohsiz yashash degan narsa bor. O'sha 16-17 yoshga kirgandan keyin uydan chiqib ketishadi. Haligi girlfriend deydi yoki o'sha bir o'rtoq ayolni topib olib, shu bilan 16-17 yoshdan uydan chiqib ketib yashay boshlashadi. Jinsiy hayotda boshqa qildirib, undan keyin o'sha xolasa yashaydi, keyin uni tashlab boshqasiga o'tadi. Mana shunaqa uylanguncha yuraveradi, keyin bittasi bilan keyin uylanib, bola chaqa qilib yashashadi. Endi bizga ko'proq bu uncha tushunarmaslik holat-ku, lekin bizani bolalar o'shalarni ko'rib, ular ham hozir ko'proq shu Rossiyada yurganda, boshqa yurganda kimnidir haligi bizani qovusishda postoyanka deyishadi. Ya'ni doimiy bitta ayolni topib, o'sha bilan yashash ma'qulmi? Shunga ko'proq harakat qilishar ekan. Bunga doktorlarning gapi, ya'ni sababchi-mush. O'sha mana bugun ham bir bemorimiz aytdi, bir doktor odam aytuvdi menga, uzoq vaqt agarda jinsiy aloqa bo'lmaydigan bo'lsa, senda bepishlik bo'lib qoladi, prostatit bo'lib qolasan, shuning uchun qo'lingda chiqarib yurgin yoki bittasi bilan yashab yurgin, shu yaxshi bo'ladi deb g'irt bekor gap. Hech qanaqa o'zi avvalambor jinsiy hayot boshlash kerak emas. Uylangandan keyin, jinsiy hayot boshlangandan keyin o'zi hamma sekin-sekin o'ziga o'tib ketib qoladi. Jihat tiqilib qoladigan bo'lsa, sizda polyutsiya bo'ladi, o'sha bilan tashlab yuborasiz. Masturbatsiya ham shunaqa, shuni boshlash kerak emas. O'zi boshlagan bo'lsangiz, uni o'sha men aytaman, bu ziyon ekan deb har kuni o'zingizga o'zingiz gapirib qilishingiz bu undan battar ziyon. Yoki bo'lmasam eng yomon narsa o'sha bu narsani to'xtata olmay, undan keyin mana men to'xtata olmayman, o'zimga o'zim va'da berdim, qila olmadim yoki yana videolar ko'rib qilib davom etish, bu undan battar ziyon bo'ladi. Masturbatsiyani hech demasiz qilib yurish, ya'ni zino qilmasdan, uchun video qilmasdan boshqa qildirib yurish, bilib qo'ying, bir hafta 10 kunda bir marta unaqa hech qanaqa muammo olib kelmaydi. Lekin o'sha kino ko'rib yurib, qildirib yurish, keyin birdaniga to'xtatib qo'yib, ya'ni biling o'zi kelib turgan daryo birdan to'xtasa nima bo'ladi? Hamma yoqqa yig'ilib dimiqish hosil bo'ladi. O'sha dimiqish bo'lgan joyda, ya'ni ko'lmay bo'lgan joyda bakteriyalarning rivojlanishib ketishi kuchli bo'ladi. O'sha hid keladi, keyin o'sha vazileniyalar paydo bo'ladi va bizda sekin-sekin muammolar boshlanadi. Uzoq payt o'sha aloqa bo'lmaydigan bo'lsa, lekin o'sha uylanganman-u, keyin birdaniga to'xtab qolsa yoki o'sha masturbatsiya qilib to'xtatib qo'yadigan bo'lsa, xuddi shunaqa holat bo'ladi. Ya'ni bo'lib turib to'xtagan hisobiga odamning kayfiyati buziladigan, ko'pincha o'sha depressiya holatlari yoki libido deb aytamiz, o'sha ayollarga bo'lgan qiziqishi birdan kamayib ketib qolishiga. Bolalar kelishadi, ilgari qilib yurganimda zo'r edim, mana to'xtatuvdim yoki mana aqlim kirib qoldi, begona qiz bilan uchrashmayapman, endi menda o'sha potensiyam yo'qolgan holati, yomon o'zimda holat sezyapman deb murojaat qilib qolishadi. Endi shu narsani aytish kerak, agarda har qatda uylanmaguncha shu holat bo'layotgan bo'ladigan bo'lsa, men aytgan ko'rsatmalarga rioya qilingan yaxshiroq bo'ladi. Lekin mana yoshi katta odamlarni agar oladigan bo'lsak, 40 yosh yoki 50 yosh, ana bularda har qatda ziyoni kuchliroq bo'ladi. 40 yoshdan keyin o'sha ko'p jinsiy aloqa bo'lmagan odamlarda potensiyani ketishi, ereksiyani ketishi, libidani ketishi kuzatiladigan bo'lsa, sababi o'sha ereksiya bo'lgan paytida kavernoz tanachalarini ichiga qon keladi-da. Buni boshqacha aytsak, ovqat bilan o'sha
yedirib turadi, ya'ni to'ydirib turadi ovqat bilan yoki kislorod deymiz, partsialniy давление deb aytiladi, kislorodga boyitib turadi. Shu ereksiya bo'lmaganning hisobiga partsial давление bo'lmaydi, kislorod kelmaydi. Shu kavernoz tanachalarida fibroz hosil bo'lib, ya'ni qon kemasida g'avoklari qattimlashib, o'sha fibrozga aylanib, odamda erektil disfunksiya yaxshi turmaydigan, chala turadigan, mustahkam turmaydigan, 50 yoshdan o'tgan yoki 60 yoshdan odamlarda qisqa payt 10 kun, 20 kun o'sha jinsiy aloqani bo'lmasligi ularda jiddiy katta o'zgarishlarga olib keladi. U jiddiy o'sha o'zgarishlar butkul o'sha impotensiyaga, butkul odam o'zini ereksiyasini yo'qotishga olib kelishi mumkin. Shuning uchun yoshi katta bo'lgan odamlarga ayniqsa aytiladiki, bu narsani qo'yish kerak emas. Doimiy shu aloqa bo'lmoqligi, ya'ni ayollarga ham xuddi aytib qo'yiladi. Esingizda tursin, shu eringizni agar uzoq payt yashashini xohlasangiz, unda muammolar bo'lmasligini xohlaydigan bo'lsangiz, shu narsa qilish kerak. Ko'pincha o'sha yashab turib birdan to'xtatib qo'ygan yoshi katta erkaklarda eng ko'p muammolar o'shalarda bo'ladi. O'sha seminiy puziroklar deb aytamiz, o'shalarda seminiy puzirga to'lib ketishi, u yerda har xil keyin shamollashlar paydo bo'lishi, vezikulit kasalligi, prostatit kasalligi, yiringlovchi kasalliklarni paydo bo'lish o'sha jinsiy aloqani to'xtatib qo'yishdan kelib chiqadi. Mana shunaqa bir Isroilda katta bir исследование qilingan, 7000 ta erkak kishini o'rganib chiqilgan, o'sha uzoq payt aloqa qilinmaganligiga o'shanani ko'rib chiqqanda aytildiki, ularda urug'larni o'sha ko'rsatkichlari yomonlashib ketganligini va u yerda bakteriyalarning hosil bo'lganini, kuchayib ketganini ko'rsatib berilgan va bu odamlarda gormonlarning ko'rsatkichlari ham pastga tushib ketganligi va DNK fragmentatsiyalari oshib ketganligi ko'rsatib berilgan. Endi bitta yaxshi tomoni bor, o'sha qisqa deymiz, jinsiy aloqadan o'sha saqlanish qachon buyuriladi? Yosh yigitlarda, o'sha yangi uylangan paytlarda, homila bo'lmayotgan paytda akasi 7 kun yoki 10 kun o'sha jinsiy aloqadan saqlanish spermatozoidlarning konsentratsiyasini oshishiga olib kelar ekan, ya'ni ham urug'ni nimasini hajmini oshishiga olib kelar ekan. Bu uni ko'rib chiqqan olimlar aytib berishdiki, o'sha homila bo'lmayotgan yigitlarga kim 7 kunda 10 kunda bir o'sha aloqa bo'ladigan bo'lsa, qizlarni ayolini ovulyatsiya kuniga yaqin o'sha paytda воздержание bo'lib agar aloqa bo'ladigan bo'lsa, ularda o'sha konsentratsiya yuqori va nimada otalashtirish xususiyatlari kattalashgani hisobiga homila bo'lish verayatnosti yuqoriroq bo'ladi deb aytilgan. Endi ko'p uchraydigan kasalliklarni to'g'risida gapirib ko'p o'tganimizda, mana ota-onalarning bee'tiborsiz qoladigan holatlar juda ko'payib ketgan. Oxirgi paytlar shu holatlar juda ko'p uchrayotgani uchun mana bu yerda faqat o'sha obunachilar emas, o'sha ichida ko'pgina androloglar, mana shu bizning kasbimiz ichidagi reproduktologlar, ginekologlar, urologlar ko'rishadi. Ularga ham qarata o'sha aytamiz informatsiyani. Bugungi o'sha bo'ladigan informatsiyamiz ko'proq mukovistsidoz kasalligi to'g'risida ketadi. Bu hozir kam uchraydigan kasallik deb aytilmaydi. Yevropada masalan 2000 ta bo'ladigan bo'lsa, har 2000 ta odamdan bittasida uchraydigan bo'lsa, bizlarni o'rtacha hozir mana berayotgan materialga qaraganda 8000, 10000 o'sha bolaning ichida bitta uchraydigan holat ekan. Nimaga men e'tibor beryapman buni? Chunki o'sha ko'pincha bu bolalar bee'tibor qolib ketiladi-da, yoshi katta bo'lib o'sha uylanib bizga kelishadi. O'sha kelganda tekshirgan holatimizda hozir mana ayniqsa ekoeksi erasida bularni o'sha nimaga vaqtida qaralmagani, nimaga davolanmaganligi to'g'risida aytiladi. Bu mukovistsidoz kasalligi kistozniy fibroz deb aytamiz boshqachasiga. O'sha ko'pincha o'sha bemorlarda tug'ma ham o'pka bron kasalliklari, oshqozon osti bezi kasalliklari, ichak kasalliklari bilan birlashib, o'sha tug'ma urug' chiqaruvchi kanallarni kasalliklari, ularni defektlari, ularni umuman bo'lmasligi amalga olinadi. Shu bolalarda ko'pincha o'pka bron kasalliklari bilan birga bepushtlik bo'ladi. Ya'ni boshqacha aytsak,
yo'talib yuradigan o'sha erkak bo'ladigan bo'lsa, albatta qarash kerakki, agar unda bepushtlik bo'ladigan bo'lsa, ko'proq shu mukovatsidoz kasalligi bo'lsa kerak deb shubhalanish kerak. O'sha bemorning man kirib kelishidan haligi shtirlis to'g'risida kino bo'lganda esinglarda bo'lsa, haligi bitta nimani охранani ko'rsatadi, yo'talib turgan tuberkulozlik bo'lsa kerak deb aytadi. Mani miyamga o'sha yo'talib turgan erkakni ko'radigan bo'lsam, bu kontagenera yoki mukovatsidoz kasalligi emasmikan deb doim miyamga keladi shunaqa narsa, ochib qaragim keladi, bormi uni signatash protoki yoki urug'i qimillaydimi, qimillamaydi degan bizani чисто professional narsamiz bu. O'sha urug'liklarga ham ko'proq e'tibor berdirmoqchiman. Azospermiya bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bizda urug' 0 ekan degan holatlarda shu yo'taladimi yo'qmi, shunda obstruktiv bronxit bormi yo'qmi yoki o'sha pankreatit yoki ichak kasalliklari bormi, uniki bir nechta formalari bor. Asosiy o'sha mukovatsidoz deganimizda o'sha nima bo'ladi desa, o'sha resnichkalar deymiz, kiprikchalari masalan bronxlarda mirtsayishi o'sha nima resnichkalar bor, o'shalarni problemasi hisoblanadi. Bular slizda o'sha shilimshiqni tashqariga chiqarib bera olmagandan, o'sha balg'am ko'chib chiqmaganidan bo'ladigan holat hisoblanadi. O'sha spermatozoidlar ham o'zini harakatchanligi bo'lmaydi, ya'ni tuxum hujayrani oldiga yetib bora olmaydigan bo'ladi. Lekin ularning ichidagi tuzilishi, genlari hammasi mustahkam, to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, bu demak spermatozoidni olib tuxum hujayrani ichiga, ya'ni majburlab inyeksiya qildirib, embrion hosil qildirib, xontaniga o'tkazdirib, bola qildirib berish mumkin bo'ladi. Shuning uchun bunaqa holatlarda shu kasallikka ko'proq e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi o'sha kontagenera kasalligi deb aytamiz. Bularning bir-biriga juda o'xshashlik tomoni juda ko'p. Kontagenera kasalligini masalan kardiologlar ham bilishi mumkin. Ularda ko'pincha o'ng tomonda yurak bo'lishi, hamma organlarni zirkalniy haligi bu yoq tomonda bo'lishi, jigar, boshqalarni ham bu yoq tomonda bo'lishi bo'ladi. Bu yerda ko'proq o'sha nimalarni genetik kasalliklar deb hisoblaymiz. Bularni haligi mukovatsidoz agar 7-xromosomani длинный plechkasidagi o'sha xromosomani kasalligi deb oladigan bo'lsak, bu yerda o'sha kontagenerada ko'proq aytamizki, transmembralniy o'sha nima bor, perigorodka bo'ladi. Ana o'sha perigorodka xlor natriyni o'sha filtrda qatnashadigan hisoblanadi. Shuni hisobiga organizmning ichida masalan o'sha to'g'ri nima qilinmaganiga xlor bilan yoki nimasi natriy juda katta darajada bo'lib ketib qoladi va bu bemorlarda agar analiz olib qaraydigan bo'lsak, urologlar yaxshi bo'lishi kerak. 100% nima deymiz, неподвижный цили deyiladi. Kontagenera kasalligida agarda ultra strukturasini spermatozoidlarni yaxshilab ko'zimiz oldiga keltiradigan bo'lsak, DNA ruchka degan narsa bo'ladi. Ya'ni normada haligi shu ruchkasi xuddi g'ildirayni yopishgan bo'lib, o'sha ruchkani hisobiga oldinga qarab harakat qilinadi. Shuning uchun haligi boshqacha aytganda spermatozoidlarning dumi yoki o'sha harakatchanlanish agarda mukovatsidozda bo'ladigan bo'lsa, bu yerda DNA ruchka bo'lmagani hisobiga umuman bitta spermatozoid umuman qimirlamaydigan bo'ladi. Endi ana o'sha bizga hozir 21-asrda o'sha EcoXC vaqtiga kelganda bu bemorlarni varikosellisini operatsiya qilib, har xil dorilar berishgan bilan hech qanaqa narsa yaxshi yordam bermaydi. Chunki bular mana 7 yil, 10 yillab yurishadi u doktordan bu doktorga, u doktordan bu doktorga. Mana oxirgi oy ichida juda ko'p bunaqa bemorlarni ko'rdik. Shularni hammasida mana shunaqa yomon holatlar bo'lib, yillab doktorlarga borib yurgani uchun bularni aytmoqchimanki, o'sha urologlarga ham, androloglarga agarda siz mukovatsidoz yoki bunda obstruktiv azospermiya bo'ladi ko'proq yoki kontagenera kasalligini ko'rganingizda 100% siyliklarni qimillamasligi deb aytamiz. Bunaqa holatda bemorni o'sha spermatozoidini protomimini ham gistonlari ko'riladi, ya'ni yadrosi ko'rinib chiqiladi. Agarda yadrosida o'sha bu spermatozoidlar to'la yetilganligini aytib beradigan bo'lsa, ikkinchisi xos deb aytamiz, gidrofilnis bilan vitalnis deb aytamiz. Agar spermatozoidlar har qayerda tirik bo'lsa, fragmentatsiyasi yetarli darajada bo'ladigan bo'lsa, bu spermatozoidlarni demak X qilishga yaraydigan hisoblanadi va uni olib X qilish kerak bo'ladi. Keyingisi
kelgan savolimiz shundan tashkil topganki, mana karyatip nima degani deyishyapti. O'sha karyatip nimani topib beradi yoki azospermal faktor nimani topib beradi deb so'rabdi. Doktorga borganda shu analizlarni qilishni maslahat berilgan ekan. Endi ko'p kasalliklar, genetik kasalliklar o'sha deletsiya deymiz, X xromosomani o'sha yelkachar deymiz, o'shani buzilishini hisobiga azospermiya bo'ladi. Azospermal faktor degani ham xuddi shu bo'ladi. Kimda uruq chiqmasa, ya'ni boshqacha bizanikilar ko'pincha 0 ekan, 0% ekan deb kelishadi. Shu azospermal faktor ko'rinadi. Agar deletsiyalar bo'lmaydigan bo'lsa, demak boshqacha aytganda o'sha ona hujayralar butun hisoblanadi. Bu odamda uruq bo'lishi mumkin degan narsa beriladi. Ikkinchisi, keyin o'sha nima azospermal faktor bo'ladigan bo'lsa, hammasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, Cal1 deymiz. O'sha Kalman kasalligini ko'rsatib beruvchi genni topish bo'ladi. Bizning O'zbekistonda masalan bizdan boshqa hali hech qayerda qilinmaydi shekilli bu, men bilishimcha. Bu juda qiyin ishlaydi, lekin buni bemor o'zini ko'rib ham darrov topsak bo'ladi. Bolada yoshi nechiga kirgan bo'lishidan qat'iy nazar olati va tuxumi chaqaloqnikidek qolib ketgan bo'ladi. Hech qanaqa o'zgarish yo'q, ya'ni inseminatsiya bo'lmagan bo'ladi. Buni darrov topish mumkin bo'ladi. Yoki GFTR degan o'sha genimiz bor, u mukovistsidozni ko'rsatib beradi. Hali boya aytganimizdek, yoki XXY deb bergan bo'lsa, o'sha bu Kleipner kasalligi bo'ladi. Kleipner kasalligi juda ko'p mozaikasi har xil bo'ladi. Uni 25 dan oshiq turlari bor, boshqasi bor. Ba'zi holatlarda Kleipner kasalligi bilib qo'yingki, bolali bo'lib, undan keyin urug'i yo'q bo'lib ketib qolishi mumkin. Ikkinchisi, uchinchi bolasi kelganda umuman yo'q bo'lib ketgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'sha kistozniy fibroz yoki mana shunaqa kasalliklar bo'lgan paytida ko'proq o'sha genlarni qarab olish, uni tagiga yaxshi qarab olish to'g'ri hisoblanadi. Mana hozir Kanadada Mount Sinai hospitalida katta yangi ish olib borilyapti. Bu ish nima qilyapti desa, mana qaranglar, agarda bemorda o'sha urug'i chiqmadi deylik. O'sha urug' yo'q bo'ladigan bo'lsa, biza tuxumni ochib, uning ichidan urug' bo'lsa olib bola qilib bera olamiz. Lekin shu urug' topamizmi, yo'qmi, shuni ko'rsatib beradigan TAX0 O0 SM1 degan o'sha ikkita diagnostik testlar qilindi. Bu azospermiyani prognozi hisoblanadi. Ya'ni agarda shu testlarni qilinadigan bo'lsa, 100% aytib beradiki, siz tuxumni ochadigan bo'lsangiz, urug' topasiz deydi. Ikkinchisi, urug'ni tuxumni ochsangiz, urug' topmaysiz deydi. Bu o'sha XY qilmoqchi bo'ladigan o'sha doktor uchun katta bu yutuq hisoblanadi. Bemorlar mana xabaringlar bor, kimlar borib kelganmiz o'zi biladi, Turkiyaga, Hindistonga yoki Koreyaga borishgan yoki o'sha Rossiyaga borgan, ularni tuxumini ochishgan, urug' topmagan, yana qaytib kelishgan. Chunki ularda urug' yo'q ekan degan tuxumini ochib, xotinni stimulyatsiya qilgan, unda punksiya qilishgan, u hech qanaqa rezultat bo'lmagan. Ana mana shu исследованиялар deb o'ylayman, yaqin kunlarda chiqib qoladigan bo'lsa, demak o'sha bizga yaxshi prognoz bo'ladi. O'sha tuxumda spermatogenez bor yo'qligini aytib beradi. Endi shundan biz xulosa qiladigan bo'lsak, azospermiya bo'ladigan bo'lsa, agar tekshirsak, prolaktin yuqori bo'ladigan bo'lsa, uni davolab olsak, bu odamda urug' bo'lishi mumkin degani. Ikkinchi holatda agar gipogonadizm bo'ladigan bo'lsa, uni gonadotroplar bilan davolaydigan bo'lsak, FSG gonadotrop bilan o'tda ham homila bo'lishi mumkin degani, demak urug' chiqishi mumkin degani. Uchinchisi, agarda boya aytayotgandek obstruktiv azospermiya bo'ladigan bo'lsa, tuxumni ichida urug' bo'ladigan bo'lsa, tuxumni ichini ochib turib, uni ichidan olib urug'i qilsak bo'lar ekan. Va oxirgisi, hech hali kamdan kam uchraydigan narsaning bittasi, ya'ni tuxumni ichida ham hech nima narsa yo'q, o'tda tuxum ishlab beradigan ham, ya'ni germentativ hujayralar ham yo'q hisoblanadi. Demak, bu holatda o'zi hech nima qilmaydi, biz bolani asrab olishi, maslahat berishimiz mumkin bo'ladi.